Assalomu alaykum. Bugun sizga Toshkent shahrining Uchtepa tumanida qurilayotgan va juda ham katta e'tibor qozonayotgan Depo Residence loyihasi haqida gapirib beraman. Bu oddiy uy-joy majmuasi emas. Bu 23 000 kvadrat metr maydonga rejalashtirilgan zamonaviy infratuzilma va qulay hayot tarzi uchun mo'ljallangan yirik loyiha. Depo Residence 10 qavatli 21 ta binodan iborat bo'ladi. Jami 991 ta xonadon va 32 ta noturar joy qurilmoqda. Bizning zamonamizda yangi uy tanlashda eng katta savollardan biri hudud, infratuzilma va xavfsizlik qanchalik mukammal bo'ladi. Depo Residence aynan shularni hisobga olib loyihalashtirilgan. Yopiq yashil hudud, ichki hovli, sport zonalari, dam olish uchun stollar, o'rindiqlar barchasi bir-biriga bog'liq tarzda qurilgan. Hovli yopiq bo'lgani uchun bolalar bemalol o'ynashi mumkin. Avtoturargoh masalasi ham alohida yechimga ega. Yer osti parking mashinani tong, qorong'ida yoki yomg'irda qidirib yurishdan qutqaradi. Hududda piyodalar va velosiped yo'laklari bo'ladi. Shu sababli bu yer shovqindan uzoq, ammo faol yashash uchun juda qulay. Ichki landshaft dizayni ham ishlab chiqilgan. Daraxtlar, yashil maydonlar, kichik yo'laklar, barchasi o'z o'rnida. Depo Residence faqatgina uy emas, bu to'laqonli uy-joy majmuasi. Demak, bu yerda nafaqat yashash, balki kichik biznesni boshlash uchun ham keng imkoniyatlar yaratiladi. Loyihamiz 2 bosqichdan iborat bo'lib, birinchi bosqich 2025-yilning dekabr oyida, ikkinchi bosqich esa 2026-yilning iyun-iyul oylarida foydalanishga topshiriladi. Bugun biz siz bilan shu loyihani batafsil ko'rib chiqamiz. Joylashuvdan tortib investitsiya imkoniyatlarigacha. Bu video orqali siz nega aynan Depo Residence hozirgi kunda eng ko'p qiziqilayotgan loyihalardan biri ekanini tushunib olasiz. Agar siz Toshkentdan uy izlayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Depo Residence'ning eng katta ustunliklaridan biri bu joylashuv. Chilonzor tumani har doim yashash uchun qulay va tinch hudud sifatida e'tirof etilgan. Loyiha aynan Depo Mall yonida joylashgan bo'lib, bu esa kundalik hayotni ancha osonlashtiradi. Ertalab nonushta uchun mahsulot kerak bo'lsa, tushlikka restoran qidirayotgan bo'lsangiz, dam olish uchun kinoteatrga borishni xohlasangiz, barchasi 3-5 daqiqalik masofada. Shuningdek, hududda Korzinka supermarketi, Vatan klinikasi, yaqin atrofda maktab va bog'chalar joylashgan. Bu esa ayniqsa oilali xaridorlar uchun juda ham katta ahamiyatga ega. Uy tanlashda odamlar ko'p o'ylaydigan narsa, farzandim bog'cha yoki maktabga piyoda bora oladimi? Depo Residence bu savolga javob oddiy. Ha, albatta bora oladi. Shuningdek, transport tizimi juda ham qulay. Uy tanlashning eng muhim jihatlaridan biri bu qurilish sifatidir. Depo Residence'da ushbu masalaga alohida e'tibor qaratilgan. Binolar monolit konstruksiyasiga ega bo'lib, bu uyni zilzilaga bardoshli va uzoq yillarga xizmat qilishiga yordam beradi. Devorlarda issiqlik va ovoz izolyatsiyasi qo'llanilgan. Bu esa kvartirada tinchlik va qulaylikni ta'minlaydi. Liftdan tortib suv tizimigacha, elektr simlaridan tortib to xavfsizlik tizimigacha, hammasi zamonaviy standartlarga moslab tanlangan. Bundan tashqari quyosh panellari bilan jihozlangan. Uylarimizning individual isitish tizimi sizga qulaylik yaratadi. Uylar energiya tejamkor materiallar bilan qurilayotgani esa keyinchalik xarajatlaringizni ancha kamaytiradi. Ko'p loyihalarda mijozlar keyin nosozlik bo'lib qolmaydimi deb xavotirlanishadi. Shuning uchun Depo Residence jamoasi qurilish materiallarini ochiq-oydin ko'rsata oladi. Mijozlarga esa qurilish jarayonlarini o'z ko'zlari bilan kelib ko'rishlari uchun imkoniyatlar yaratilgan. Depo Residence'da hovli bu shunchaki bo'sh joy emas. Bu yer to'liq yashash uchun moslashtirilgan ichki muhit. Aynan shuning uchun bu loyiha shahardan charchagan, lekin markazga yaqin yashashni xohlaganlar uchun ideal variant sifatida qolmoqda. Agarda siz ham Depo Residence haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, sotuv ofisimizga tashrif buyuring. Bu yerda shaxsan qurilish jarayonlarini ko'rib borishingiz mumkin hamda to'liq ma'lumotlar siz uchun tayyor. Xonadonlar soni kam qolganini hisobga olgan holda imkoniyatingizni qo'ldan boy bermang. Batafsil ma'lumot olish uchun video ostidagi raqamlar orqali biz bilan bog'laning. Depo Residence bu qulay lokatsiyadagi ideal tanlov. Odamlar uy xarid qilishda eng ko'p qo'rqadigan narsa bu hujjatlar. Hammasi qonuniymi? Keyin biror muammo chiqmaydimi?
Bu savollar juda tabiiy. Depo Residence bu borada ham ochiq siyosat yuritadi. Hujjatlar to'liq rasmiy, yer ajratilishi, shaharsozlik hujjatlari, loyiha tasdiqlari barchasi mavjud. Qurilish ustidan doimiy texnik nazorat olib boriladi. Bu sizning kafolatingiz. Videoda hujjatlarning asl nusxalarini va muhr tasdiqlarini ko'rsatib o'tamiz. Ko'pchilik loyihalarda bu ko'rsatilmaydi. Shuning uchun Depo Residence ochiqligi bilan ham ajralib turadi. Shuningdek, shartnoma shaffof va har bir band bo'yicha tushuntirish beriladi. Noyabr holatiga ko'ra, 1-blokdan 5-blokgacha bo'lgan xonadonlarning kadastr hujjatlari o'z egalariga topshirilgan. Depo Residence'da narxlar joylashuv, infratuzilma va qurilish sifatiga qarab shakllantirilgan. Loyiha markazga yaqin, katta savdo markazi yonida joylashgani uning eng katta ustunligidir. Hozirgi kunda birinchi bosqich xonadonlarini 30% boshlang'ich to'lov bilan 2 oy muddatga bo'lib to'lash asosida xarid qilishingiz mumkin. Ikkinchi bosqichda esa to'lov jadvali yana ham qulay. Ya'ni 30% boshlang'ich to'lov bilan 13 oygacha bo'lib to'lash imkoniyati mavjud. Uy sotib olayotganlar uchun eng muhim masala investitsion amortizatsiya. Bu hududda narxlar yiliga 15-20% oshib borayotganini hisobga olsak, Depo Residence'da olingan uy bir necha yil ichida sezilarli darajada qimmatlashadi. Demak, bu nafaqat yashash uchun, balki investitsiya qilish uchun ham juda foydali. Depo Residence'dan siz uchun maxsus showroom tayyorlangan. Qani ketdik ko'ramiz.